Короче, biz Muladozdamiz. Birinchi salat vinegret. Такой легкий qilib, hech kim понтоваться qila olmaydi. Свежий, короче. Азиатский kunjut bilan сочный, ana pomidor shunaqa aralashmaydi. Ana restoranda arzon pomidor qo'shyapti, lekin bu yerda чёткий hammasi. Mashhurda. Ha, bu yerda ikkita xil go'sht bor, qo'y va mol. Bu ханский ovqat. Bu nima degan? Bu, короче, beshbarmak, lekin testasiz. Testosteron yorvoration kazi degan. Bu til. Bu такой sal-pal легкий, нормальный. A bu nima? A bu faqat Xudo biladi. Qanaqadir. Ну, короче, мусор ekan, olmanglar. Lekin bulyon zo'r. Shashlikka keladigan bo'lsa, bu jigar. Такой сочный, yumshoq, tez. Вообще yorvoration discrimination. Bu qo'y конкретно yangi bo'lgan, zavoddan chiqqan, чёткий. Muladozda eng zo'ri bu shoshlik. Kelinglar, olib ketinglar нахуй. Рано вытащил. Она еще чуть-чуть она была бы уже хрустящая. Vaguriga keladigan bo'lsa, bu, короче, go'sht ko'p yog'ga обжарка qilyapti. Nuggets o'xshagan KFC edition yorvoration. Короче, aroq bilan чёткий ketadi. Xudo asrasin. Narxga keladigan bo'lsa, bitta почка hammasi чёткий, akalar.